Bolalar, bugungi videomiz Teo Timur haqida bo'lib o'tadi. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, sizlarga manfaatli bo'ladi deb o'ylagan umiddaman. Ko'pchilik TDM проверка sini bilmasdan va oddiy игрок ka o'xshab o'ynamasdan, просто TDM проверка sini bilmasdan video o'ynashib, Teo Timur yutganini chiqazyapti Instagramga. Bu narsa to'g'ri deb o'ylaysizlarmi? Hozir ko'pchilik Instagramda qo'yadigan narsasi: Teo Timur paytidan o'tib ketdimi? Teo Timur слабый bo'lib qoldimi deyishadi. Aslida unaqa emas. Teo Timur formasida. Просто так hozirgi игрок lar soft, VPN, cheat, yana boshqa balobatlarlar, aimbotlar, boshqalar bilan o'ynashyapti va hamma streamerlarning asabi buzilyapti. Bundan hech kimni TDM o'ynagisi kelmay qoladi. Mana sizlarga birinchi isbotim. Teo Timur 2019-yil, 2020-yil, 2021, 2022, 2023, 2024-yilgacha qancha hamma quvvatlar bo'lgan. Teo Timur o'zi noldan ko'tarilgan odam. Hozirgi streamlar chiqadigan bo'lsa, kimdir yutib qo'yishi, VPN bilan soft bilan yutib qo'yishadi, уже номер один bo'lib ketish kerak. Bu xato narsa-ku.